Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, biz kuzatib borayotganlar. Bugungi obzorimiz Mirzulug'bek tumani Amir Temur yangi mahallada joylashgan 6 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoni umumiy kvadraturasi 500 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi, xonalarning soni 8 ta. Shunaqa keng ko'chada joylashgan uy. 6 sotuvdan tashqari 2 sotuvli prilegayushchi joylari bor. Xonadon egalari bu joyni boqib qo'yishgan, xohlaganlar detskiy plashchatka yoki bo'lmasam boqib qo'yish huquqiga ega. Mana shunaqa chiroyli ko'rinishda bo'lgan ko'chada chiroyli imorat qurilgan. Ha, video davomida bu joylarni ham ko'rsatamiz, to'liqroq ma'lumot berib o'tishga harakat qilaman. Demak, ko'chadan darvozaxonagacha bo'lgan masofada bitta katta mashinasi qaraganlik joyi bor. Va bu joyda yana kattaroq joy, yashil hudud uchun ajratilgan, archali ekib qo'yilgan daraxtlari bor. Endi hovliga kiramiz. Hovliga kirish uchun alohida darvoza va alohida eshik o'rnatilgan. Navesi tegida 3 ta katta mashina sig'adiganlik joy ajratilgan. Darvozaxonani razmeri eniga 5 metr. Imoratga kirish uchun 2 ta eshik orqali foydalansa bo'ladi. Bittasi paradni vход bu joyda. Darvozaxonadan kirib kelishimizda 10 tarafda bo'ladi. Va yana bitta naves bor, bu joyda dam olish uchun sharoitlari yaratib qo'yilgan. Ya'ni plitonli stosu, kacheli, hovli qismida basen 8 to'r razmerda, chuqurligi 1 metr 70 sm. Katta joy yashil hudud uchun ajratilgan. Mikroklimatlarigacha bor, yozgi paytlarda mikroklimatlarni yoqib qo'yadigan bo'lsa, o'zgacha atmosfera berib turadi. Hol tarafdan shunaqa chiroyli fasad ko'rinishiga ega bo'lgan imorat qurilgan. Asosiy binoni ko'rinishi va buni oldida yana bir qavatli imorat qurilgan. Bir qavatli imoratning ichida 6 to'r razmerda dam olish xonasi, hovli tarafdan sanuzel va kladovka joylashgan yonma-yon. Hovlining bir burchagida yozgi oshxonasi bor va yozgi oshxonani oldina imoratning ichida joylashgan oshxonaga kirsa bo'ladi. Endi paradni vход orqali imoratning ichiga kiramiz. Bu joyda prixoshka joylashgan. Birinchi qavatda chap tarafimizda oshxona, o'ng tarafimizda zal, to'g'rida glarilni uchun ajratilgan bitta kichikroq xona bor. Ro'para-ro'para ikkita xona joylashgan va birinchi qavatda umumiy yuvinish xonasi. Imoratga kirganda chap tarafdagi xonadan boshlaymiz. Bu joyda kuxna stoli, chiroyli qilib kuxna garniturlari yasatilgan, krashenli kuxna garnitur sifatli texnikalar bilan jihozlangan. Va bu joyda stol joylashtirilgan. Bu ko'rsatayotgan eshigimiz orqali imoratni podvol qismiga tushsa bo'ladi. Oshxonaning ro'parasida zal. Zalning razmeri 6x6. Patologlari balandligi 3,5 metr qilib ko'tarilgan. Zalda ikkita o'yinlaron bor, bittasi darvozaxonaga qaragan va bittasi hovli tarafga. Birinchi qavatda joylashgan umumiy yuvinish xonasining ko'rinishi. Mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona razmeri uzunasiga 6 metr va eniga 4,5 metrni tashkil qiladi. Gladilni uchun ajratilgan xona. Xonadon egalarining xos shaxsiy narsalari bor, shu sababdan bu xonani ko'rsatmadim. Uy egalari bu ko'rsatayotgan xonamizni dam olish xonasi sifatida foydalanishadi. Oilaviy sharoitingizga qarab bu xonani yotoqxona uchun moslashtirib olsangiz bo'ladi. Razmeri hozirgi ko'rsatgan xonamiz bilan bir xil. Demak, birinchi qavatda 2 ta xona, zal, oshxona, birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi va gladilning uchun ajratilgan bitta kichikroq xona bo'ldi. Endi imoratni 2-chi qavatga ko'tarilamiz. Imoratning 2-chi qavatida 4 ta xona joylashgan. Yotoqxona ham yotoqxona uchun mo'ljallangan va o'rtada
katta hol. Bu joyda yumshoq mebel joylashtirilgan, dam olish zonasi, demak, televizor, oldida akvarium joylashgan va holning yarim qismida stol joylashtirilgan. Endi ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichiga kiramiz. Bu yotoqxonaning razmeri uzunasiga 7 metr va eniga 6 metrni tashkil qiladi. Kattagina yotoqxona va bu yotoqxonada balkon qismiga chiqsa bo'ladi. Yotoqxonaga tegishli bo'lgan alohida o'zini garderobnisi va sanuzeli joylashgan. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida joylashgan yuvinish xonasini ko'rishi. Bu joyning yana bitta kichikroq xona bor. Kabinet sifatida foydalanishadi uy egalari. Demak, 7 ga 6 razmerda ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona. Ikkinchi qavatga ko'tarilganimizda chap tarafda yana bitta yotoqxona joylashgan. Remontlarni ko'rasizlar, neoklassik stilda sifatli qilib remont qilingan. Bu joyda bolalar uchun ajratilgan ikkita xona bor. Bittasi qizlar uchun, bittasi o'g'il bolalar uchun. O'ng tarafdagi xona qizlar uchun moslashtirilgan. Razmeri uzunasiga 6 metr va eniga 4,5 metr. Bu joyda o'g'il bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. Hozirgi ko'rsatgan xonamiz bilan razmeri bir xil. Ikkinchi qavatda joylashgan umumiy yuvinish xonasiga kiramiz. Mana shunaqa ko'rinishda. Demak, ikkinchi qavatda 4 ta yotoqxona bo'ldi va o'rtada katta xol. Ko'rsatgan joyimiz Mirzo-Ulug'bek tumani, Amir Temur yangi mahallada 600 yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 500 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Bu uy narxini opisaniyaga yozib qo'yamiz. Bu joyga qiziqarganlar ko'rsatilgan telefon raqamiga bemalol murojaat qilishingiz mumkin.